Akalar ukalar Farg'onadamiz. Asadbek akamizni fermalariga kelganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Boshlaganiga hali beri 1 yil bo'lgani yo'q. 1 yil bo'lmasidan 1 yil bo'lmagan bo'lsa ham, lekin 3 yildan beri, 2 yildan beri kerak bo'lsa, quyon boqib, bunaqa vibr ko'paytirib yuborsam qiynalib qolamanmi deb o'ylanib yurgan odamlar ham bor. Lekin akamizga qoyil, qiziqishlari haligi nima deydi, yuragida o't yonib turadi-yu, shuni singari Asadbek akamiz bo'ladi o'zlari. Aka, quyonchilikni adashmasam fevral oyidan boshlagansiz aka. Hozir ko'rib to'g'risi hayron qoldim. Mana ko'p aloqada bo'lib turamiz, gaplashib turamiz. Lekin hozir fermangizga kelib, aka, bunaqa qilib deb o'ylamadim. 15 ta 20 ta quyon bor deb tasavvur qiluvdim. Lekin men o'ylamagan zotlar ham ko'p ekan bu yerda. Necha xil zot bor bu yerda aka? Taxminan bilmayman aka, bir 10 xil, 15 xildan ortiq aka. Zotni o'zi. Zotni o'zi. Mana quyonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Flander, Strakach, Belgiyskiy Zayis, Kaliforniya, Burgundiya, Gepard. Mana gepardlarni ham ko'ringlar mana. Quyonlar yirtqichi deb qo'yib nomlarni qo'yamiz. Gepardlar, Flanderlar gap bo'lishi mumkin emas. Akamiz quyonni qaysidir zotiga emas, quyonni hamma zotiga qiziqqan ekan. Imkoniyat bo'lsa deyapti, bundan ham kattaroq joy qilib turib, qolgan bu yerga olib kelmagan zotlardan ham olib kelib boqish niyat bor deyapti. Bir Flanderni oling-da. Ko'ringlar akalar, quloqlari ham uzun, quyonni o'zi ham uzun. Dunyo bo'yicha yirikligi bo'yicha birinchi o'rinda turgan quyon zot hisoblanadi. O'zbekistonda ham mana ishqibozi juda ham ko'p. Bo'lib ham oxirgi 2 yil ichida ishqibozi ko'payib ketdi buni. Kaliforniya quyonlari bor ekan, Rex Galuboy, Rex Dalmatin. Belgiyskiy Zayisda 3 xil rangi. Buni kam odamlar ko'rgan. Eskidan baqadigan quyonchilar ko'rgan bo'lishi mumkin. O'zbekistonga 2 xil rangi kirgan. Chorniy agnoniy bilan oq Zayis. Pastni ko'rsating-da. Mana Belgiyskiy oqi bu. Oq ranglardan kirgan. Endi oq bilan chorniy agnoniyni qo'shgan, kimdir qo'shgandir. Mana krasniy korishniy kelib chiqib, krasniy korishniy oqlar ham tug'ilgan mana. Mana bular ham Belgiyskiy Zayis original hisoblanadi. Haligi gibrid yo chatishgan emas. Chorniy agnoniylar ichidan mana shunaqa krasniy korishniylari mana o'zimizda ham tug'ilib turadi hozirgacha. Bolalar mana chorniy agnoniy beraveradi. Bu Rex Gallant qanaqa rangdan chiqqan? O'zidan kelgan aka, u nimaning ichidan Dalmatindan chiqqan. Samkeda bu. Ha, bo'ldi. Buni ota enasi Dalmatin. Mana shunaqa ikkita Dalmatindan chiqqan Rex Gallantlarni olib Dalmatin bilan ishlasanglar ham bolani Dalmatin bo'laveradi. Rex Yapon. Quyonlar turi ko'p ekan. Aka, boshlaganingizga mana 1 yil bo'lmabdi, 10 oy desak ham bo'laveradi. 8 oy bo'libdi. Qanaqa taassurotlar quyonchilikda? Miya dam oladi aka, asosan. Miya dam oladi. Miya dam oladi. O'zi asosan siz bundan daromad qilish uchun emas, ishdan kelib charchaganda bularni ko'rib, miyalarni dam oldirib charchoq chiqargani qolgan quyonlar o'zi. Hisoblamaymiz aka. Vaqti kelsa o'zini yemini ham qoplamay qoladigan kunlar bo'ladi. No, qiziqish aka. Qiziqish bor bardi. Vaqti kelsa o'zini yemini 2 barobar, 3 barobar qoplab ketadi. Qoplamagan oilalarni qoplaveradi. Rex Galuboy. Rex Caster. Galuboyni ko'rib, Galuboy deb o'qilinadi. Rex Caster, mana ko'rishinglar mumkin. Rangi ham juda ham chiroyli. Buni ham ishqibozi o'ziga yarasha topiladi, ko'p. Bu yerda mana Hatot baranlar ham bor ekan, originallaridan, juda ham sifati chiroyli ekan. Ko'ringlar mana Hatot baran. O'zbekistonga juda ko'pchilik qiziqadi bu zotlarga. Nechta quyon bilan boshladingiz aka quyonchilikni? O'zi hashaki quyonlardan 2 ta dona hashaki quyon kirib qolgan bo'lgan. Uni ham qo'shni bergan. Sinimga boqasizmi deb turib hashaki quyonni bergan. Tashqariga valerga qo'yib qo'yganmiz. Keyin
to'xtagin deb o'zi katta quyonga qiziqardim. Ha. Flanderni man Flander nomligini bilmasdim. Velikanni ham kerak bo'lsa Flander deb o'ylardim. Ha, mana Velikandan ham kattasidan deb bunaqasidan ham olingan ekan, originallarni Velikanlar. Mana shularni 6 bir kilo 2 bo'ladi. oyligida, 45 kunligida olib kelgan mana shu nimalarga, hashakilarga qo'shib. Keyin mana shular mani birinchi boqqanlarim. Birinchi boqqan quyonlaringizni Ha, mana shular. sotib yubormasdan mana qaranglar, hozirgacha boqagan. Chunki quyonga mehri degani shu bo'ladi mana. Aytyapti, menga keladigan daromad qiziq emas, lekin quyondan daromadi bor. Asosan kelib ishdan charchaganda menga dam oldirishga boqyapman deb. Bu ko'paygan bolalarni asosan qanaqa qilib sotasiz aka? Gruppalarda, auksionda sotaman. Vaqt kelsa odamlar o'zlari kelib, topib olib ketishyapti. Telegram gruppalarda. Telegram gruppalarda. Keyin manaqa karlik baranchalarda mana monga o'xshagan, mana bu xatotlarga o'xshagan bunaqalardan zo'magazinlar bilan ham ishlaysiz-a? Ha, Farg'onada 4-5tasi bilan o'zi aloqa qilib olganmiz. Mana Farg'onada mana shunaqa quyonlarni ko'paygan 1 oylik 40 kunlik bolalarni optim narxda zo'magazinlarga ham yetkazib beradi. Mana ko'ryapsizlarmi? Bitta ishni mehr berib, oxirigacha qilib, afsala qilib, shart-sharoitlarni qilib, haligi narsani o'rganib boqsanglar, klient o'zi istab kelaveradi. Haligi narsadan baraka topasiz. Chorniy agnonim bu? Ha, aka, cho'g'rani bo'ling. Samkasi. Samkami? Samka. Samesan bormi? Yo'q, sametimiz yo'q hozir. Mana alohida videoga oling mana. Chorniy agnonim akalar mana originali. Taglari ham qizil bo'ladi. Hozir buni ko'rmagandim. Hozir ko'rdim. Quyon turi juda ko'p ekan. Mana Minilo split, mana oq tikka quloqlari, kasterlarni ko'rdik mana. Rexda ham o'zi 4 ta 5 ta rangidan bor ekan. Hatto burgun ham bor ekan mana. Mana ko'rding burgunni. Burgun mana go'sht o'rnashiga boqiladigan Burgundiya, Kaliforniya. Qo'yil aka, shuncha zotni o'zi baqib turish o'zi oson emas. Mana minorlarni ham ko'rishinglar mumkin. Mana minorlardan ham ko'paytirib qo'yibdi. Mana 3 ta etaj bular uchun ajratilgan. Erkagim bu? Yo'q, samka aka. Bu samka. Pastda ikkitasi erkak. Ha, pastda erkak edi. Mana bu erkagini ko'ringlar. 1 kilo 900 gram atrofida bo'ladi bular. Mana juda ham sifatli mitti quyonlardan. Bu Asadbek akamiz fermasiga kelib, karlikidan tortib Vesovoyga quyonlarni xarid qilib ketsanglar bo'laverar ekan. Srednisi ham bor, karligi ham bor, Vesovoylari ham bor. Mana shu yerda Flanderizni bitta olib ko'rsatsak bo'ladimi? Mana O'zbekistonda eng yirik quyonlardan bittasi dedik. Bismillah. Mana akalar, ko'ringlar uzunligini. Bu necha oylik aka bu? 9 oylik aka. 9 oylik. Quyon uzun, mana tulovda, linkada ko'ryapsizlar. Mana Royal Fet Quorumdan berar ekan. Farg'onada yo'q-a o'zi bu? Bor aka. Bormi? O'zimiz akamiz tarqatan. Mana Farg'onadan Royal Fet Quorumini ham xarid qilsanglar bo'laveradi. Mana aka. Quloqlari, quyonni uzunligi ko'ryapsizlar mana. Juda katta. E'tiboringlar uchun 1,5 litrlik baklashga solishtirishingiz mumkin mana. Quyonlardan sotuvda bormi aka? Hozir belgiyskiy zaytlarimiz bor aka. Belgiyskiy zayt, krasnokarskniy bilan agnonisi bor. Keyin qolganlari bo'g'oz hozir xudo xolasa sabablari qilingan. Sezon kelyapti, quyonlarni bolalash mavsumi. Mana shu quyonlarim sotuvda bor. Mana ko'rishinglar mumkin. Bu ikkita erkak-a? Bu ikkita erkak qoldi xolos. Pastdagichi? Pastdagidan hozir 3 ta samka bor edi. Bittasini olib ketishdi o kuni. Ikkita samka qoldi. Ikkita samka qoldi. Ikkita samka, 3 ta erkak. Ikkita ayol, 3 ta erkak. Bular ham sotuvda. Samets. Oq samets. Mana bemalol aloqaga chiqib xarid qilsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Rex dalmatinlar ham bor ekan. Dalmatinlar sotiladigan yo'qmi? Yo'q aka hozir. Hamma dalmatin so'rayapti.
O'zbekistonda Sotsa davlatli evasi tugab sotaveramiz qolganmi? shularni. Sotsa sotiladi. Bu samka, Bu samka, pastdagi samец. nechi pulga berib yuboriladi? Buni samka, Hozir hayronmiz endi. pastdagisi samec. Tayyor bu tulovda ekan. Beligi nima bo'lgan buni? Aka qo'tirdi va belida ajoyib nima bo'lganda davolaganmiz. Ha, bu Hozir hech narsasi yaxshi qolmagan. ekan. Tulovda faqat Mhm. mana bu spray sepib Spray davolangan. sep, spray sep. Quyon sog'lom holatda ekan. Tulovdan size ikkalasi ham mana tulov holatda ko'rishinglar mumkin. Bular nechi pulga berib yuboriladi? Aka parasini olaman desa 150 ga beraveramiz aka. 150 ga parasini. Bo'ldi aka. Xudo xolasa mana ko'ryapsizlar, kelishtirib berib yuborilar ekan quyonlardan ham. Sotiladigan o'zi ko'p quyon sotuvda yo'q ekan. Ko'ryapsizlar akalar, mana bu yerda ham bu akamizni ham gapi shu. Quyonchilikni boshlaganiga 1 yil bo'lgani yo'q, lekin daromadi ham zo'r. Quyonlar mana 50 tadan oshiq quyon turibdi. Bu degani zo'r natija, 1 yil bo'lmasdan. Har xil turdagi quyonlardan boqqan. Qaysi zotdan boshli, qanaqa quyon boqib, eplolmayman, qilolmayman deydigan odamlarga amaldagi isbotini ko'rsatib beryapmiz. Quyonchilikni endi boshlagan akamizda 10 xildan oshiq zot mavjud bu yerda. Lekin hammasi mana hamma yo'g'ini qarab, quyon boqish qiyin emas. Misol bir xil zotni boqsam, ikkinchi boshqa zotni boqolmayman deganlar uchun mana boqsa bo'laveradi. Faqat quyonda hajmiga, katta kichikligiga qarab kletkalarning sharoitini qilib bersalar bo'laveradi. Xudo xolasa bittadan like bosib qo'yasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bundan ham chiroyli yaxshi videolar qilib berishga harakat qilamiz.